assalomu alaykum aziz yurtdoshim kanalimizga xush kelibsiz havo sovishi bilan juda ham ko'pchilik ayollarni muammosi qo'l bilan bog'liq bo'lib qoladi aynan sovuq havo birinchi o'rinda albatta qo'lga ta'sirini o'tkazadi natijada qo'llar quruqlash boradi bora bora esa mana shu quruqlashgan qo'llar yorila boshlaydi xo'sh bu holatda biz nima qilishimiz kerak nimalarga ahamiyat qaratishimiz kerak mana shu haqida bugun men to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman eng birinchi o'rinda albatta yoningizda har doim uyingizda qo'l uchun maxsus kremlar doimiy ravishda bo'lishi kerak agar doimiy ravishda mana shunday qo'l kremlaridan vitaminli kremlardan foydalanadigan bo'lsangiz albatta qo'lda har xil yorilishlar va har xil quruqlashib ketishlar sodir bo'lmaydi agar allaqachon sizda qo'l yorilishlari qo'l qurib ketishlar paydo bo'lgan bo'lsa birinchi o'rinda sizga yordam beradi oddiygina osh sodasi osh sodasi solingan iliq suvga albatta qo'llarni o'n besh minut botirib so turadigan bo'lsangiz albatta u qo'llarni yumshatishda juda yam yaxshi yordam beradi keyingi o'rinda bir litr qaynagan suvga kichkina bo'lakchada oddiygina xo'jalik sovunini qirg'ichdan o'tkazib solib qo'yib ana o'sha suvga qo'lingizni o'n o'n besh minut solib turadigan bo'lsangiz ham u qo'llaringizni yumshatadi xuddi shunday 3-4 tomchi 1 litr qaynagan suvga yod solgan holatda qo'lingizni ushlab turadigan bo'lsangiz qo'lingizdagi barcha shamollashlardan asorat qolgan mana shu yorilishlarni oldini oladi va davolaydi shu bilan birgalikda shamollashda juda ham yaxshi yordam beradi oddiygina romashka damlamasiga qo'lni solib turgan holatda turish ham qo'ldagi barcha shamollashlarni sug'urib oladi shu bilan birgalikda qo'llarni qurib ketishini oldini olib qurib ketgan holatda ularni davolovchi bu glitserin hisoblanadi yuqoridagi vanochkalarni qilib ana undan keyin qo'lingizga aynan mana shu glitserin yoki bo'lmasam оливковый масло ya'ni zaytun yog'i deymiz vannalarni qilib olganingizdan keyin xoh sodali xoh boshqa vannani qilib bo'lib mana shunday yog'lardan qo'lingizga yaxshilab surtib olasiz keyingi o'rinda juda ham ko'p emas lekin har har zamonda tavsiya etiladi kraxmaldan foydalanib vanna qilish bu asosan qo'llar erta qarishini oldini olganligi uchun ham albatta tavsiya etiladi xuddi shunday qo'ldagi juda ham ko'p burishib qolishlarni oldini oladi oddiygina osh sodasi qaynagan suvga osh sodasini solgan holatda qo'lingizni ushlab turasiz yoki bo'lmasa mana shu osh sodasiga 3-4 minut qo'lingizni solib turasiz keyingi o'rinda aptekalardan shifobaxsh o'simliklar ya'ni vannalar uchun maxsus o'tlar bor xuddi o'shalardan foydalangan holatda ham qo'llarni vanna qilsangiz bo'ladi keyingi o'rinda sizga juda ham yaxshi yordam beradi oddiygina sut mana shu sutdan foydalangan holatda siz vanna qiladigan bo'lsangiz yoki bo'lmasam hech bo'lmaganda bir kunda bir marotaba sutli suvga ya'ni bunda bir litr qaynagan sutga bir osh qoshiqcha sut solgan holatda qo'lingizni yuvadigan bo'lsangiz ham u qo'lingizni juda judayam qurib ketishini oldini oladi shu bilan birgalikda limon sharbati yoki limonli kislotadan foydalangan holatda ham qo'llarni parvarish qilsangiz bo'ladi keyingi o'rinda har qanday vanna qabul qilganda qo'llarni vannochka qilgan taqdirda ham agar siz efir yog'idan birozgina soladigan bo'lsangiz u sizni tashqi ta'sirlardan himoya qiladi ya'ni tanangizni tashqi ta'sirdan himoya qiladi keyingi o'rinda qish havosida asosan qaynagan suvga 1 litr qaynagan suvga 1 choy qoshiqchada toza asaldan solgan holatda vanna qabul qilish yoki qo'llarni vannichka qilish ham qo'llarni o'ta qurib ketishini albatta oldini olib shamollashlarni ham davolaydi keyingi o'rinda oddiygina usuli yormasidan foydalangan holatda qo'lni vannichka qiladigan bo'lsangiz u qo'llar o'ta darajada qorayib ketishini albatta oldini oladi keyingi o'rinda sovunlardan foydalanishda ham siz doimiy ravishda sutli bo'lgan savunlardan foydalanishingiz kerak hammamiz bilamizki sutli savunlardan foydalanish qo'llarni yorilib ketishini albatta himoya qiladi keyingi o'rinda ayollar yana bir narsaga e'tibor berish kerak agar qo'llar ham yorilib ketdi bu holatda siz vanna qildingiz gliteren surtdingiz agar shunda ham qo'ldagi yorilishlar quruqlashlar ketmaydigan taqdirda oddiygina vazelinni qo'lga yaxshilab surgan holatdan undan keyin qo'lni maxsus xuddi mana shunday oddiygina paketcha yoki bo'lmasam oddiygina bint bilan boylab qo'yish tavsiya qilinadi bu holatda qo'lingiz bug'lanib tezroq tuzalishiga albatta tezroq yumshashiga kattagina ko'maklashadi shu bilan birgalikda ba'zan vitamin yetishmasliklar ham qo'llardagi quruqlashshlarga olib keladi misol uchun vitamin a va e vitamini agar siz mana shu quruqlashshlarni davolash bilan birgalikda a yoki e vitaminidan iste'mol qilib yuradigan bo'lsangiz albatta siz tezroq bunday quruqliklardan xalos bo'lishingiz mumkin bugungi ma'lumotim ham albatta sizga foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling